Hozirgi kunda dunyo bo'yicha eng tez va chiroyli superkarni SNG davlatlarida birinchi o'zbekcha abzorni olamiz. Tanishinglar, McLaren 765 LT. Valla McLaren 765 eng yomon modda turibdi. Ovozga bitta e'tibor beramiz. Bu mashinani abzordan oldin birro istoriyasiga qaytamiz. 1963-yilda Bruce McLaren birinchi poyga mashinasi M1A'ni ishlab chiqargan. Undan atigi 24 dona bo'lgan. Keyinchalik M1B modelini ishlab chiqargan va u 43 ta poygada g'olib bo'lgan. Hattoki Porsche ham damini bergan. Endi limited edition atigi 765 dona ishlab chiqarilgan McLaren 765 LT ni abzorni qilamiz. Undan oldi. Menga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'linglar va videoni subscribe qilinglar. Bu 765 LT legendarni 720 SS kuchaytirilgani, track focused, ya'ni poygaga moslangani, yengillashtirilgani, yanada agressivlashtirilgani, qisqachasi vabshe kuchaytirilgani de. Oldi qismidan boshlaymiz. Bamperlarni ko'rishingiz mumkin, polikarbon fiber, yangicha LED optikalar. Aslida mashinani polni kuzovi karbon fiber. Hattoki kanotlari, eshiklari, oldi kapoti ham prosta bo'yalgan. I McLarenda bitta varianti bor. 100 ming dollar to'lasanglar, hattoki mana shu polni kuzov va oldi kapotlarni ham karbon rangida, karbon fiber qilib berishadi. Toydan ko'proq aerodinamikaga e'tibor berishgan va iloji boricha mashinani yengillashtirishgan. 720 S dan ko'ra 80 kg yengilroq. Mashinaning vaznini yengillatish uchun nimalar qilishgan? Diskani ichidagi shuruflar bor-ku, o'shalarni titanium materialdan qilishgan. 22 kg farq. Bu mashinada McLaren Senna'ni sidenalari qo'yilgan. Polikarbon fiber, haqiqiy sportivni, o'rtalari poli alkantara. Sidenani vazni 18 kg yengillashgan. Ultra yengil forged diskalar. Razmerlar oldi 19 dyum, orqasi 20 dyum. Karbon seramika tarmoznoy sistema McLaren Senna'dan qo'yilgan. Karbon fiber bakovoyla, mashina polni karbon fiber. Tigida kamerasi bor. Mashinada 360 gradusli kamerasi bor. Endi men bu eshigining yonidagi qanotlari haqida gaplashamiz. Bu qanotlari nimaga? Prosta dizayn qilinganmi? Yo'q. Obязательно aerodinamikaga yordam berish uchun qilingan. Balonning ichida to'plangan havoni tezroq chiqarib olishligi uchun. I o qanotlarining ham qanoti bor. Bular ham polni aerodinamikaga yordam beradi. Bu yerdan havo kiradi. Mambotdan to'g'ri motorga kirib ketadi. Motorni sovutishlik uchun. Bu 765 LT da Lamborghini Aventador SVJ ga qaraganda aerodinamikasi 40% ga kuchliroq. Mana oldidan boshlab ko'rishingiz mumkin. Men bu detaliga ham e'tibor berib qo'yamiz. Karbon va shey endi shunaqa chiroyli vid beryapti. Ketdi. Havo bu yerdan kelib turib, mana buni qaranglar. Eshigini o'rtasiga mana bunaqa aerodinamikaga yo'l qilingan. Havo kirib turib, motorni sovutib berish kerak. Mashinada meni eng jinni qilgan narsasi nima bilasizlarmi? Eshigini ochilish shakli. Ya'ni to'g'ri, ko'p mashinalar tepaga ochilaveradi, lekin mana buna kuzovi bilan ochilishi bor-u. Vabshe ne obichniydi. Ano kapali deydimi buni? Короче, qo'llanma bunaqa-da. Eshigini yopilishiga e'tibor beramiz. Mana bu pilisoschasi bor-da, o'zi tortib oladi. Mashinaning tepa qismida pashti polni oynadan qilingan. Bu oynalarning hammasi atiga 6 kg. Diskalari haqida gapirib o'tdik, 20 dyum razmerda. Endi mana bu neobichni qilingan orqa bamperlarini qaranglar. Polikarbon fiber bo'lgan. Bo'yalgan joyi ham, bo'yalmagan joyi ham. Endi mana bu pastidagi bamperlarni qaranglar. Bular ham o'sha havoni zo'rroq kesish uchun, hattoki mambotlarda ham teshiklari bor. Mana bu shaklni bilasizlar. Hamma sportkarlar eng kuchlilari shunaqa qiladi. Endi mana bunaqa alyuminium teshik-teshik qilingan joylariga e'tibor bersanglar agar. Nimaga bunaqa qilingan desanglar, bular tepasida ham bor. Vihlipni sistema bilan motorni sovutib berish uchun qilingan. Bu shaklda qilingan orqa faralariga e'tibor beramiz. I buni yonida polni titanium vihlipni sistema bo'ldi.
ataylab 4 ta shaklda qilingan eski, ya'ni 720S modelida ikkitali bo'lardi. Mashina qizib ketmasligi uchun va neobichni anu gurrullagan ovoz chiqarib berish uchun. Bu yerda kichkinagina McLaren yozuvi. Uning tepasida neobichni ovozlar chiqaradigan 4 talik vixlipni tizimi. I bular ham mayli. Mana bu yerdagi spoilerni qaranglar, bolalar. Spoilerni kattaligini. Poly carbon fiber. Bu nima kerak desanglar? Mashina taxminan 240 tezlikda ketayotganda 200 kilogramga mashina yerga bosib beradi. Ham mashinaga tezroq yurishga yordam beradi. To'xtamoqchi bo'lib tormoz bitta bosganingizda mana bu boru Bugatti Veyron'da bo'lardi-yu, mana bunaqasiga mashinani to'xtashiga yordam beradi. Benzobakimiz 72 litr. Rasxodi qancha deb so'rayapsizlar? To'g'risi buni haydagan odammi? O benzinni rasxodi narxi bilan umuman shu yo'q. Rasxod ko'p. Bitta pasayishini ko'ramiz oldin. Ham sizlardan любой joydan o'tayotganda obязательно oldini ko'tarib olishingiz kerak, chunki old juda ham past. Mana bu neobichni 765 LT'ni interyer, ya'ni salonni ko'ramiz. Birinchi o'rinda poly alcantara rul o'rtalarida karbon fiber detallari qilingan McLaren logosi, hattoki quloqchalari ham karbon fiber. I akustikalarimiz Bowers and Wilkins. Mashinaning ichi poly alcantara materialidan qilingan. Hattoki mana bu eshik ruchkalarini yonida ham kichkina bo'lsa ham karbon fiber qilib qo'yishibdi. O'rtada kichkinagina iPad razmerida touch screen monitorimiz bor. Konditsionerni bunday balanlasak bo'ladi. Xo'p, uning tagida multimedia knopkalari, start stop knopkasi, uzatma qutisi, drive, neutral, reverse. I avarinka buning tagida launch control knopkasi bor. I mana bu ajoyib kalitini ham ko'rsatib qo'yay. Buning ham o'zining alohida joyi bor ekan, qaranglar. Bitta podstakanlik poly alcantara materialidan qilingan. Bu yerda yana bitta podstakanlik bor, i bitta telefon sig'adigan joyi bor. Bu yerda kichkinagina podstakanlik bor. Xo'p. Sedenasiga e'tibor beramiz. Aytib o'tganimdek, McLaren Senna'ni sedenasi. Poly mana bunaqa carbon fiber, o'rtalarida mana bunaqa teshiklar qilingan desanglar, bu bilasizlar, mana bunaqa sportivni, o'sha poygaga moslangan remenlari bor o'zini. Hattoki mana orqasida ham ko'rishingiz mumkin. Buyolarga qo'yilgan. I har birta o'sha poygaga chiqadigan, trekka chiqadigan moslalar uchun mana bunaqa orqasida temirlari qo'yilgan bo'ladi. Orqadagi 765 LT knopkasiga nima deysizlar? I bu yerda kamera nima? Qo'yatdi o'shaning uchun madim. Torpedalarda 765 LT yozuvlari bor. Voy, shuni obichni shaklda. Menimcha kuydirib yozilgan bo'lsa kerak. Bu yerlarni qaranglar. Torpeda poly alcantara materiallari. Hattoki mana bu yerga ham karbon fiberlarni tiqib qo'yishibdi borib. Mana buni qaranglar kattaligini. İyi, ben sizlere en kızıl joyunu ko'rsataman hozir. Ben bu yerda 3ta knopka var. Oldi kapotni ochadigan, mashinani qufliydigan. İyi, ben bu knopkani bossa, speedometrni o'zgartirsa bo'ladi, qaranglar. Bu obichni speedometri. Buni masalan, poygaga kirganingizda kerak bo'ladigan speedometrga o'tkazamiz. Bunda bossu. Mana trekka moslangan, faqatgina RPM bilan tezlikni ko'rsatib turadigan speedometr. Biz buni qaytarib qo'yamiz joyiga. Mana bu yerda ham kichkinagina ikkita ekranchalari bor. Bu yerda anu check engine yoki karotchi bitta narsalarni ko'rsatib turadi. Xo'p, bu yerda chiroqni knopkalari i mana handbrake ruchnoy. I mana bu yerda poly o'sha dinamika knopkalari. Bu yerda aerodinamikasini yoqsanglar bo'ladi. Mana bu yerda ESC off, mana track mode sport, komfort kod qilsanglar bo'ladi. Aerodinamikani track modni aktiv qilsanglar bo'ladi. Xo'p, bu yerda mana bu knopka bilan ruchnoyga o'tkazsanglar bo'ladi. Mashina vobshe-ta avtomatik. Mana track modga o'tkazsanglar, bu yerda ham track modga o'tkazganingizdan keyin aerodinamikani bosib turasizlar, uje aerodinamikasi zo'r ishlashni boshlaydi. Bu yerda aktiv bosamiz, mana bular shunday o'zgaradi, qaranglar. I orqadagi aytib o'tganimiz qanoti ham mundoq ko'tariladi. E'tibor bergan bo'lsangiz,
rolda hiç kanaka knopkası yok. Bu knopkalar ne var otman bu teyge koyulunca, rolü teyge. Yani hala genden seyliğe otkısıyla böyle. Bir maşinin aldığını paslap kurtarıyor diyen knopkası, ben bu küçük yine knopkacı. Şimdi kareledi, orka görmekçi mi? Arı baskamdı, bir oda 360 gradüsünü kamera kursu attı, bir oda orkanı kursu attı. İşi gidin açıkken yani, itibar veriyle, doğru uçukasını tortesledi, kol bilemde o itar orası da bir şey. Bu 765 LT, 4 litr V8 Twin Turbo motoru gibi. 765 at küçü, kürtaşı moment 800 Nm. Maksimal tezliği 330 km/s. 100 tezliği geçen 2.8 sekundda çıkardı. 200 tezliği geçen 7.2 sekundda çıkardı. Dubai'deki narxı 480 bin dolar. Yeni çıkan digi narxı 380 bin dolar idi. Sanoqli işlep çıkarılgeliği için narxı hoş veriyordu. Bu maşini Lamborghini Aventador SVJ, Ferrari Pista, Porsche 911 Turbolanyam damını vergen. Şunun için hazır hükündeki en tez superkar sekip oladı bu maşini. Valla bitti küçünüsün neyimize. Raketan! Vay! Beşat küçüğünü bitti sınav koramızı. Vay! Vay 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 vay. Başlı gelmiyor öyle ki. Çok pişleri koyu attı değil mi? Ben bu Sparti'nin izlediğinelerini geçeyim. Doğal kılaç ne bu? Yani iki tane isimliydi. Çünkü skor almıştı. Cüdü hem tez. Gaz bas geldi. Rostadan sakra oldu diye aldın ya. 765 tane işlep çıkarılgen. Ve 765 ot küçük iyi bugün McLaren nabzorunu kıldı. Test drive'larını kıldı. Kurduyla sile gel bir vakti diyor bitti mi? Maşine gel. Vaa bir şişe gel böyle iş mükünmez. Cüdeyem yoktu. Lekin bu maşine her külli haydaşke kılınmagen. Yani uzun track focus idi. Yani poyga meydanı ki maslen gerraligi için maşine anca kattım. Motorni shunda oldida o'tirasizlar, sizlarga vibratsiyalari uni baland bo'lgan ovoz eshitilib turar ekan. To'g'risi bugun abzor vaqtida sal boshim og'riyotdi. Dvaynoy qilib berdi-da. Lekin mashina shunaqa mazza, ya'ni mazza qilib abzor qildim. Juda ham yoqdi mashina menga. Yana bitta e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa, mana buni qaranglar. Oyoq qo'yadigan joyi ancha kichkina ekan. Bitta oyog'im polni ko'tarib yuribman. Tashqarini aerodinamikaga ishlabchi, mana bu ichkarida ozgina kichkinaroq qilib qo'yishibdi mana bu tuni. Qaranglar, ikkita oyog'im sinib turibdi mana bu. Bekorga endi superkar deman, men to'g'risi uchib ketyapti-da mashina. Mana eshitinglar. Tortishini ko'ryapsizlar, o'zingizlar ham. Tegimdan chiqib ketib qolaydi. To'g'risi, har doim mashinalarga yoki mototsikllarga o'zim bal beraman. Buni bahosini 10 dan necha baho berasizlar? O'zingizlarningini kommentariyada qoldiringlar. Yana shunaqa obzorlar kelishini xohlasangiz, menga obuna bo'linglar, o'rtog'ingizga yuboringlar, zo'r pandish ko'rsatinglar. Xohlasa, bundan ham qizg'inroq mashinalarni topib chiqaramiz baribir.